Nima beramiz bu? Moy bayram. Va o'rislar ya soyuz vaqtida bayram deydi. Moy bayram deydi. Yomg'ir dum og'ir. Dum Sotib olib ketaman necha ko'tarib turaman degan yana. Nerniki bu? Ha, оптом xaltaga, ha? Сетка olsalar 5,5 ming. Mana bu arzonchilik bu kilosi 5,5 ming ekanda. Kiloga 6 mi? Kiloga 6. Kelaverasiz. Bir churiki boshqasi hech narsasi yo'q. Konkret. Ishonchli. Palovni zo'ri bo'ladigan gashir shu. Eksport variant. Bozorda yo'q bunday gesh. Kiloga 30, yashga 28. Shu bir danasi bir yashga 5 kilo chiqadi, 2 kilomi? 2 kilomi? 2 kilo. Bular 5 kilo. Nimasida ko'rmayman. Bular nengi bular? Buni 300 so'm. Salatni kerak. Nasiya ne, nasiya? Nasiya beramiz. Nasiya berasizsan? Vallahi. Nasiya beradilar. Kelib olib ketaverasiz. 1400 kiloga 5000 mi? Xaltaga 4,5. Kelaverasiz. Saylab saylab olaman. Assalomu alaykum. Salom To'rtko'l kanali obunachilari. Bugun haftaning 4-kuni. Yozning 1-kuni, 1-may do'stlar. Qo'ldan kelgancha sizlarga bugun dehqon bozoridagi, To'rtko'l tumanidagi dehqon bozoridagi narx-navolarni bilib berishga harakat qilamiz. Ya'ni kartoshka piyozlar necha so'mdan bo'lib turibdi. Bu oydagi xudo xolasa arzonchilik bo'lsin deganlar layklarni bosib qo'llab-quvvatlab boraverasiz. Xudo xolasa bir chetdan narx-navolarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz do'stlar. Videolarimizga layklarni bosib, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Agar kimda kim натяжной потолок ishlatajak bo'lsa, ekranda nomerlar bo'ladi. Eng sifatli tarzda do'stlar ishlab beradilar. Bemalol ishonchli Salom To'rtko'ldan ko'rdik deb telefon qilaverasiz. Ekrandagi nomerlarga murojaat qilib, xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Borib o'lchab berishi, ko'rib o'rnatib berishi hammasi ichinda bo'ladi. Kelishilgan narxda ishlab beradi do'stlar. Arzon narxda Salom To'rtko'ldan ko'rdik deb telefon qilaverasiz. Скидка lari bilan ishlab beradi. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bugungi videomizni boshlaymiz. Birinchi chetdan kartoshka piyozlarning baholarini bilib o'tamiz do'stlar. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasiz. Gitti. Gitti gitti. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Tamam. Necha bo'ldi bugun? Keşke 9,5 xaltaga, kiloga 10 ming so'm. Kilo 10 ming so'm. 9800 so'm shunday. Vallahi. Belki ko'proq. Pokistondan Pakiston 5,5. 5,5 ming so'mdan. Yolg'on so'zlab turgan vaqtda aldamaydi lekin. Biz o'ynayman. He. Реальный baho. Assalomu alaykum. Necha bo'ldi? Bu necha? 5,5. 5,5. 5,5? 5,5. Nerniki bu? Ha, оптом xaltaga, ha? Сетка olsalar 5,5 ming. Mana bu arzonchilik bu kilosi 5,5 ming ekanda. He. Kiloga 6 mi? Kiloga 6. Kelaverasiz. He. Xudo xolasa. Resulom kartoshkalari. Resul assalomu alaykum. Sizlar zo'rmi? Bormi? Toza piyoz necha bo'ldi? Toza piyozlar 4,5 ming so'm. 4,5 ming so'mdan. Сетка 4 ming. Yashil ham bor. So'qilib ichadi. Necha bo'ldi go'shi? Yashillar 5 ming, 4,5. 5 ming 4,5. Kiloga 5 mingmi? Xaltaga 4,5. Kelaverasiz. Saylab saylab oladilar. Farqi yo'q, plastik naqd ketaveradi. Plastik naqd ketaveradi, to'g'ri? Plastik deymiz yo'q. Klik o'tkazib bersa bo'ymi? Nasiya ne, nasiya? Nasiya beramiz. Nasiya berasizsan? Vallahi. Nasiya beradilar. Kelib olib ketaverasiz. Piyozlar, toza piyozlar. 4 kilo. Bormi? Kim bor bu yerda? Necha bo'ldi Pokiston bular? Kilo 6,5. Kilo 6,5 ming so'm. Yeri zo'ri sarimog'izi. Hı hı. Siskili acı katı sıkmıyor. Katta 6 ming so'm. Kilo Bular 6 ming so'mdan. Piyoz 4,5. Toza piyoz. Bekzod. Oo, Yaxshi. Bir bo'yda 5000 so'm. Qaraydi boradi. Bunlardan bera olmaydilar. Bozorda nima arzon ko'p ko'p. Ina 4000 so'm bering. Ina karam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Armon, necha bo'ldi? Kelenler 3,5 verdik. 3,5. 3,5. 3000 so'm Optima 3000 so'm. Ava. Kilo 3,5 verdim. Kilo 3,5. Dursun şurada. Arzon ekan bu yerda yana. Yine Kelaverasiz. maşinan gözüde de iri iri zor kerem. Bo'ldi. Ne paket mi ben yine? Gulkaramdan yine bu. Yese yese halk yesin. Gulkaram necha so'm Gulkaram? Adres yanlış min gelsinler, bozorda qimmat ekan demesinler. Görüp adresi tushuntiring, ayt bulara. Bular nengi bular? 300 so'm beraman ona. Bu 300 so'm. Salatni kerak. Bo'lsa berarlar bana. Qaysi? Ajoyib karamlar. Bir de optim boyna. Optim eshikka vaqt tusharasizlar. Assalomu alaykum. Klubdan necha so'mdan? Tutmayla 28. Hidini qarangman. Oh, oh, oh. 28 ming so'm. Olib ketaverasizlar. Yeshkaning? Yashga 28 kilo 30. Kiloga 30, yeshga 28. Shu bir danasi bir yeshga 5 kilo chiqadi, 2 kilomi? 2 kilomi? 2 kilo alayım. Belgiler çıkardı 5. Bular 5 kilo. Pomidor necha so'm? Pomidor bugün optima 22 buldu. Optima 22 yeshga. Chesnok kelibdi-ku. Toza chesnok. Buncha so'm? Kilosu 35 so'm. 35 ming so'm kilosi. Ha. Olmalar nengi bular? Bular 14 ming so'm. 14 ming so'mdan. Bergi Bular 15 16 emas. bular 15 16 ha? Zo'r al. Qip-qizil. Bular yine bu semerankilar. Semerenk emas bu ne? Golden bilan Golden. alma. Ha. 15'lik arva Bu 15, bu 17 deng. Kelaversa. Ajoyib narxlar. Og'irligini qarang. Karam og'ir bo'luvi kerak o'zi. To'g'rimi? Birda endi og'ir. Assalomu alaykum. Og'ir, dum og'ir. Dum og'ir. Turaveraman og'ir. Sotib olib ketaman necha ko'tarib turaman demang yana. YouTube'dan ko'rib keldik deganlar komment yozinglar deb aytib bor. Deganlar komment yozib qo'yinglar. Rahmat shu bola arzon bilan rostdan ham realniy deb aytib turinglar. Tunugin bir telefon etdim ha. Nima dedi? Kelchikani dedi 10 mingdan berdim hali. Men lekin именно shu videoni ko'rdim 10 mingdan deb aytgansizlar. Просто negativ bildirdi ama. Lekin 9,5 deb aytgan ekanmiz ekan ikkimizda, lekin 10 mingdan bergan ekanmiz. U kuni siz 9,5 deb aytilmadi, 10 mingdan deb kiloga aytildi, to'g'rimi? Hozir necha? Hozir 8,5. Hozir 8,5 ming so'mdan aynan. 8,5. Do'stlar, shuning uchun bo'lsa 8. Ava, to'g'ri tushuninglar, keyin to'g'ri kelinglar. Beraveraman. Yo, именно o'zimga telefon etdi ama. Bir odam telefon etdi, pensionerman dedi. 10 mingdan berdim ha dedi. Lekin ya aytilgan gap atilgan o'q. Bo'ldi. Bugun 8,5. 8 ham 8 ham beramiz. Kilogram? 10 kilo 10 kilo olganlar. 10 kilo olganlar. Ko'proq ko'proq olaversinlar 8 Oq beramiz. piyoz necha so'm? Oq piyoz 6000 so'm. 6000 so'mdan aynan. Zo'rlab ichdinglar, keyin kelinglar. И bolani donib donib olinglar aynan. Shu bola yana kelsangiz, shu bola arzon beradi, aytgan bahoni beradi yana. Ne bu ne? Pokiston 6000 so'm Pokiston. 6000 so'mdan. Gashir necha so'm? Yashillar 5000 4500 so'm. 5000 4,5 mingdan. Piyoz ham bu aynan. Toza piyoz. Necha? Piyoz 4000. 4000 so'm. Ha. Kelaverasiz. Karamni aytmadik-ku biza. Keremi hamma 5000 so'mda bo'libdi, Ava. 4000 da bo'libdi. Kilo biza 3 tanasi 10000 yoqadi bu. 3 tanasi 10 ming. 3 tanasi 10000. Ha. Dim ko'ngil bo'lmasa 4 ham beraman. 4sidan bera beramiz. Ha. Yerlere berdim lekin ko'rib keldik. Bo'ldi. Keremni 3 tanasi 10000. Donasi donalab olaymi? Ova, kerak. 3 tane 3 tane alasiz 10 ming so'm. Hechada bo'lmam bahoni. Zo'r. To'rtinchi. Kilosi 5000 so'm. Xohlasangiz kilo qo'yib beradilar. Ha. Xohlasangiz shtuka beradilar. Bu Kelaverasiz. seniki, bu meniki. Yaxshi. Bo'pti. Bedayni rost ish keldi. Kerchikka necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Shu Hali aylandi. O'zgargan yo'q. Bel qatorimi? Qatordan arzon. Necha 8,5 mi, 5,5 mi? Kilo 8,5. Oh. Pokistonning. Pokiston kiloga 6000 so'm ina. Kilo 6000 so'm. 6 beraman. Ha. Klientlar uchun. Klientlar uchun. Kelaverasizlar. Piyoz Tuxum bormi sizda? 4000 so'm. Yo'q, tuxum yo'q hech kimda hozir. Tuxum tugadi-ku o'zi. Yashil 5000 so'm. Ko'proq odam 4,5 beraman. Ko'proqxona 4,5, ha? Kilo 5000. 1 kilo 2 kilo. Ha, bunda yashil yo'q. Haqiqat yo'q. Haqiqat yo'q. Men go'rtga yotirman. Ey geshir. Ine geshir. Bu geshir Resulomdan yo'q. Resulanomdan yo'q. Resulomdan yo'q degan. Xalta açıp ko'rsataman. Yo, netib tashlamang, Ziyo bo'yimiki? Eksport yuboramiz. Eksport, ha? Rossiya tayyorlangan yuk. Rossiyaga ketadigan bo'lgan, lekin ketmagan. Xodinlikda turgan. Kelchga 8,5. Ochib ko'rsataman hozir. Harakat tushganlarda 8,5. buni Qaysi 6000? Ne? Shu niqobdan ochavering. Yo'q, ben buni klientlar uchun ochaman. Uyda qarasan. Bir churiki, boshqasi hech narsasi yo'q. Konkret. Ishonchli. Palovni zo'ri bo'ladigan gashir shu. Eksport variant. Bozorda yo'q bunday gashir. Zo'r verdan aytib kelaman. Tuning bir she'r aytdi, ko'rdingizmi? Bir she'r aytdi chanda birisi. Mana. Ko'rmadingizmi? Lekin kommentariyaga meni net yozib turibdilar, rahmat hammasine. Sohibamam aytsin deydi. Men aytsam o'xshadi. Asa bir ertang qarang, ertangga tayyorlanib, Xudo xohlasa ertang. Bugun biri, ha? Avo. Ertang ikkisi. Bayram hozir. Nima bayram o'zi bugun? Moy bayram. Va o'ris ya soyuzni vaqtidagi bayram. Yo'q, Arzon berasang, o'g'li, YouTube'dan ko'rib keldik desalar. Sarlaqana qarasang ichini. Ya bir defekt yo'q içinde. Gördün mü? Ne oldu? 8,5. Nechadir bu? Sen berdim Yaş. buna bir sen hem faydalan deb turibman da. Yaxshi, yaxshi savdolara baraka, yaxshi. Do'stlar ko'rib turibsizlar bugungi baholarni. Ajoyib baholar. Bugungi narxlar inshodan bo'ldi. Keyingi videoda xudo xohlasa ichona kirib ko'rishamiz. Laykdan bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.